shunday ekan qadrli yurtdoshlar qadrli teletomoshabinlar yo'l qoidalariga hamisha amal qiling yo'l transport hodisalari ishtirokchisiga aylanib qolishdan ogoh bo'ling dasturimiz esa davom etadi ijtimoiy tarmoqlarda qoraqalpog'iston respublikasi hududida yangi qush turi cho'l buqasi topildi degan ma'lumot tarqaldi chindan ham mavjud flora va faunani saqlab qolish dolzarb masala bo'layotgan orol bo'yida yangi qush aniqlanganmi amina qurbonniyozova mazkur savolga javob oldi o'zbekiston qushlarini asrash jamiyatining qoraqalpog'iston bo'limi boshlig'i biologiya fanlari doktori yakub amidov chindan ham bahor oylarida qoraqalpog'istonda shamol elektr stansiyasini qurish loyihasi doirasida uning tabiatga bo'lgan ta'sirini o'rganishlar olib borilganligini va aynan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yangi qush turini aniqlaganligini ta'kidlaydi tadqiqotchilar yangi qushni nafaqat uchratgan balki uni rasmga hamda tasvirga olishgan e'tiborli jihati tadqiqotchilar yangi qushni kuzatishgan va uning sayragan ovozini ham yozib olishgan біздер бұл құсты бірінші мәрте қарақалпақстанда ұшыраттық һәм ә, суреткә алдық қаратау сұлтан уайс тау тізбектерінде сол самал энергиясынан энергия алу үшін әзір үлкен жобар істеліп жатырды әне осы жобар шеңберінде біздер сол құрылатұғын сондай самал электростанциясының қоршаған орталыққа табиғатқа хайуанатлар дүниесіне тәсірін үйреніп жатырмыз әне осы о шеңберінде біздер 2. Сөй... екінші май күні со аймақтан со шөл рог тауып міне оны алды. алдық орнитолог anitolog olim qush bilan bog'liq ma'lumotlarda хам бар bor айтады. Масалан, masalan uning газета газет сайтында шөл бұқасы деп өзбекше атпен берген бірақ бұл натура өзбекше міне өзбекстанда біздер өзбекстан құсларын қорғау жәмиетінің беріп қойған тізімінде бұл құс yug'on tumshuq yomasa juan ya yo'masa sho'l virogi degan at berilgan butun <sharp> dunyoda <sharp> noyob sanalgan qush nima sababdan Aral bo'yidagi tog' qismlarini tanlagan olimning ta'kidlashicha qushlar chegara tanlamaydi ular qulay sharoitda yashashga harakat qilishadi oz soni da bu juda soni juda sirek hisoblanadi soni azda ukin келешекте ларды саны кө'ею мүмкін және bir ma'lumат sifatida ayту mumkін bu xalықаралық taбиaт қorғау aуqaminin qizil tiziminda turibdi dunyoyuzilik mashtab bu sirek qush hisoblanadi чиндан ham янги қуш тури бутун дунёда ноёб саналади ҳозирча уларнинг qoraqalpog'istonda ўнлаб asoblari аниқланган шунингдек so'nggi йилларда qoraqalpog'iston ҳудудида ўнлаб шунга ўхшаш ноёб қуш турлари аниқланган